Buxoro viloyati Qorako'l tumanida mavjud 50 mahalla fuqarolar yig'inining har biriga 2-tadan jami 100 ta konteyner orqali xizmat ko'rsatish shaxobchasi tashkil qilinmoqda. Bugun tumanda ana shunday mo'jaz va yengil konstruksiyali konteynerlardan 15 tasi o'z egalariga rasmiylashtirib berildi. Natijada konteynerlar ishga tushirilib, xizmat ko'rsatish shaxobchalarida jami 30 ga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Imtiyozli kreditlar asosida mana shu narsalar tavsiya qildilar. Mana bugungi kunda biz oldik 50 million so'm. Mana bu konteynerni mana tadbirkorlik hisobida oldim. Mana men savdo bank xizmatlari ko'rsatyapmiz. Shu narsalar mana shunchalik olib kelib beryaptilar. Shunda qo'limizga berib, shu narsani qiling, shu narsani oling deganlardan keyin bu tayyor pishgan osh. Buni yemasak biz nima? Bu noinsoflik bo'ladi. Shuningdek kredit mablag'i asosida 3 yil muddatga imtiyozli tartibda berilgan. Ayni paytda bu konteynerlarda oziq-ovqat va go'sht do'konlari, savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shaxobchasi o'rnida sartaroshxona, go'zallik saloni, tikuvchilik yoki qandolat mahsulotlari sexi kabi turlar bo'yicha xizmat ko'rsatib kelayotgan bir guruh qorako'llik tadbirkorlar hududda 100 ga yaqin fuqaro bandligini ta'minlab kelishmoqda. Bu esa o'z navbatida chekka hududlarda mavjud ishsizlikni bartaraf etishda muhim ahamiyatga ega. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.